Hey amma gel, selamun aleyküm dostlar, kalesler çerçeve yapsınlar mı? Sağ olun, yakışım bu vattı mı? Ben hiç kuran saat hazır ki 11. Bir tanesi görüp bağlı YouTube'da abonacılarının pulunu oyuna verirken fakat askırdılar köpeğe gitken, kısa kapı etken de Nuhumla yazıştı. Yakışıyam screenshot koyacağım, kellemişler. Premoy blokka kirib ketdim. Yoz ko'rasizlar, mana strategiyasi bor ekan bu isqirtdi obunachilar pulni o'ynar ekan. Yutuqlar qanaqa bo'lyaptimi? Bugun 1 million bilan o'ynaymiz. Obunachimizning hisobi mana shu patitdan o'zidan o'ynab beramiz. Xuy obunachining hisobi, xuy. Maqsad nima bu yerda? Maqsad obunachimning hisobini ko'taryapman deb qolganlarni yozgizish. Qolganlar yozish kerak bunga. Kim hammasini sikish kerak. Qaranglar, bugun harakat qilamiz, yaxshiroq summa bilan tezroq ushlashga harakat qilamiz 7 ni. Aniqroq o'ynashimiz kerak buning uchun, chiqadigan raqamlarga juda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Nechta 7 chiqyapti, nechta bosqichda chiqyapti, mana shularni ham hisoblab borishimiz kerak. Men hozir buni nima deydi, hisoblab o'tganimni, ko'rayotganimni og'zaki aytmayman, shunchaki o'zim xayolda hisoblab boraman, sizlar ham shunday hisoblab borasizlar. Hayalinga qo'yam, hayalinga siki seni. Birinchi videosini ko'rib, men strategiyasini demo shotda sinab beraman sizlarga. Uni keyin yozishganimni ko'rsataman. Uzog'i 7-8 ta 7 chiqmaslik kerak, keyin o'zimizning chiqadigan raqamlarimiz bor-ku. Mana shulardan keyin ko'proq 7 taja beradi. Qaranglar, hozir 200 mingdan bo'lsamiz 7 ga ko'ryapsizmi? Bir bosqichda g'alaba. Gap yo'q. 2-2 dan keyin men xuyit qilaman da bularga bir bosqichda g'alaba bo'ladi. Bir bosqichda. Bizlar mayda 1 millionga ko'tarsak bilan to'ppimiz osmonga yotaveramiz. Hozir 1 millionga ko'tardi, pinagini buzgan yo'q. Chunki ko'pincha 7 chiqib beradi-da, ko'pincha 7 chiqib beradi. Telegram kanaliga o'tib qo'yasizlar, o'sha kuponlar, yutuqlar hamma-hammasi Telegram kanalimizda. Hozir ham 2-2 chiqdi-yu. Men bu safar risk qilib bosmadim. Xo'p, 5-4 4-2 mana shu yerda ham bir yetti bordi. 7-7 bo'lsamiz hozir. 150 mingdan boshlaymiz bu safar. Bir. Yaxshi, yana bir. Qaranglar, yana bittara chiqyapti. Vah qo'yida. 4-1, 5-1, 3-1, 2-2 dan keyin chiqish kerak ekan. Vah qo'yi, короче. Bo'ldi, tanatga kiraman. Men ham sizlarga strategiya topib beraman hozir. Strategiya topib beraman sizlarga. Mana 5-6 marta chiqmadi, yetdi, to'g'rimi? O'xshab beraveradi bu 7 ga, shunchaki dagon qilsang ham o'xshab beraveradi. Mana 4-1 chiqdi. Hozir mana 7-8 chiqmadi o'zi. Kimdir o'ynayapti ekan, mana demo shotdi. Kimdir o'ynayapti ekan. Bitta da o'xshamaydi biz. 2 ta, 3 ta dagon. Bitta, 2 ta. Mana 2-2 dan keyin 7 chiqish kerak. Bundan oldin 2-2 chiqdi. 6 ta bo'ldi mana. 7 ta bo'ldi. 8 ta bo'ldi. 9 ta bo'ldi. 10 ta bo'ldi. 11 ta bo'ldi. 12 ta bo'ldi. 13 ta. 14 ta. Bola vaq qo'ydi, короче, qaranglar. Men undan ko'ra bitta strategiya topib beraman, qarab turinglar. Men ham strategiyalar o'ylay, breakda. Bollar 4 bilan 4 chiqqandan keyin 7 ga dagon qilamiz. Voy, mana 7 chiqdi. Bular 7 ga tikmagan ekan, pastroqqa tikkan ekan. Yana tiksak bo'laveradi. Voy, mana 7 chiqdi bollar, o'xshab berdi. Mana strategiya sizlarga. Obunachimiz pulini ko'paytirdik hozir. Vah qo'yi, o'shi, vah qo'yi. Miya qisadi, короче.
Bunga mana men komentariyalarga hoyat qildimdan buni qaranglar. Omad hammaga zo'r, super, oga videolar zo'r chiqyapti. Omad, omad sizga, o'yinlaringizni tashlab qo'ying. Doim faqat yutmasangiz kerak, deyapti. Bu faqat yutadi-da. Hoyat qilgani faqat yutadi-da. Gap yo'q, malades, stabilni yutuq. Baribir yaxshi tushunasiz, de, zo'r tushunadi. Bu qaranglar. Meni hisobim 2. Meni hisobim edi Rahmat aka doim omad ishlaringizga. Vaqt qo'yadi. Siz hisobingizmi dedi. Bittasi kiryapti. Faqat bir xil strategiya. Faqat soqqa keladiganini o'ynaymiz deb qo'yadi. Telegram kanalingizda bormi? Kanalingiz. Kanaliga kirdim. Qaranglar. Kirdim, qiziqdim. Kim ekan bu? Qanday mashka ekan bu isqirt? Yozdim. Admin. Vot, vot mana. Uzoq vaqt oldin. Blok. Blok. Spam berib yuboribdi meni. Spam mami shunda. Spam emas ekanman. Blok hamma yoqda o'chirib oldi. Короче, endi sizlarga men buni qana aldaganini ko'rsataman. Mana bos, u mana shu o'sha. Salom aka, yaxshimisiz? Bitta savolim bor edi desam, salom qanaqa? Xullas, o'qiyapsizlar. Aka strategiyani umuman o'xshamayapti menda. 10 million oq qizdim dedim. Nimaga sizga o'xshaveradi menda o'xshamaysam? Qaysi strategiya qanaqa foydalanyapsiz? Aytingchi. Mana o'zi aytgan strategiya. 4-1, 5-1, 2-2 dan keyin 20 martada ham 7 chiqmadi. Undan oldin nechta 7 chiqmagansa 10 martadan ortiq dedim. Bizga o'xshaydi, nega sizga o'xshamaydi, deyapti. Shunga hayronman dedim. Shu strategiyadan 10 million yutqazdim. Ikkita do'stim ham shuni sinab ko'rib, ancha yutqazdi desa, balki noto'g'ri foydalangandirsiz. Qanday noto'g'ri bo'lishi mumkin? Ochiq narsa ham yo'q. Siz bilan bir xil qildim desam, tushuntiring deb tushuntirdim. 10 martada 7 chiqmadi. Keyin 4-1 tushdi. Keyin 7 ga tikkanim 20 martada ham chiqmadi dedim. Desam, yo'q, bu yoqda ovozlar bor yozdi. Xohlasangiz bizga tushirib bersangiz deb yozgan aka. Bul solib bersam ko'tarib bera olasizmi dedim. Keyin 5 million pulim bor, oxirgi pulim shu. YouTube'da ko'rganim, obunachilar pulni ko'paytirib berarkansiz-u dedim. Xo'p, deyodi, akkauntimni beramanmi, pul to'ldirib qaranglar. Akkauntimni pul to'ldirib beraymi, deyapman bunga. Islovatga. Yo'q, siz tashlab, yo'q, sizga tashlab beraysam, yangi akkaunt ochib, shunga solib o'ynayman, deyapti. Kallani kuchlab ko'ryapsizlarmi, kuchliligini? Odamni aldashdi. Maqsad demo shotda o'ynaydi. Hozir men sizlarga sinab berdim demo shotda. Shunaqa qilib demo shotda o'ynaydi. Demo shotda o'ynagandan keyin naqladi. Pulni yutqizib yubordim aka deydi-da, video qilib tarzda chiqarib turib, bunga tashlaydi-da, buni bloklab yuboradi. O'zim yangi akkaunt ochib bersam bo'ladimi desam, qachon o'ynash kerak? Bugunga dedim. Bugunga pul kerakdi menga. Qarzlarni men prosta bejarani yoqyapmanda, sezib qolmaslik maqsadida. Nima qilishni bilmayapman desam, o'zimiz yangi ochamiz, deyapti. Men yozdim, nima qilay? Kartasini bilib olsam, bu mashka isqirtdi, kimligini bilib olaman dedim. Yo, o'zi solib o'ynaysiz. Binans, do'stlar. Video chiqardim Alixonov Temur YouTube kanalida. Haligi naqa 300 mingda Alisher Usmonovlarda haligi sun'iy intellekt bilan ovozlarni o'xshatishlarni chiqarib berdi-ku. Shu binasida orqali savdo qilar, binasini aniqlab bo'lmaydi. Shunaqa. Karta bor xolos dedim, binasi yo'q dedim. Desam yozyapti uniki tayyor pulingiz yo tayyor dedim.
karta taşlaysam dedim. Nima qilay aka deb keyin yozdim. 5'ten 35 minut o'tganda. Oradan 5 soat o'tyapti. İltimos şu qarzlarimni qutulishimga o'ylandi rasa bu. Karta taşlaymi yo'qmi? Buni minasi bo'lmasa dedim. Keyin iltimos şu qarzlarimdan qutulishga yordam bering dedim. İltimos aka deb bacharani yoqdim. Bu karta raqam taşladi sirasi. Ko'ringlar kimligini bilib olinglar shuni. Keyin mana yozdim. Sen bilan ichki ishlarda gaplashamiz. O'tgan safar ham 2 million tashlab berganimda blok qilib qo'yganding. Joning sog' bo'lsin dedim karta raqam uchun. Senda qilmashkalarni Allohning o'zi jazolasin. Desam, tirsaydi blokladi. Hamma yoqni o'chirib yubordi. Mana ish bo'z. Ashi bo'z. Mana o'sha bo'z. Mana to'g'ri emasmi? Kenner 707. Mana isqitlar ko'p qaruvchi. Shunaqalarga aldanib qolmanglar. Men o'zimni bir oqlash emas, boshqa emas, men ko'rsatishga majburman mana. Mahliyo Xudoyberdiyeva. Hayrli tong, aslini tuzaymisiz? Menga maslahatingiz kerak edi. Mendan 1,5 million so'm bor. Men shu pulni ish boshlashim uchun ko'paytirishim zarur. Qaysi o'yinni maslahat berasiz dedi. 5 million qilsam bo'ladi dedi. O'ynamaslikni maslahat beraman dedim. Mehnat bilan pul topsangiz yaxshi. Bu sohada pul ko'paytirib bo'lmaydi deyapman. Men ham itarsam bo'ladi 1 million tashatkizib. Men ham itarsam bo'ladi. Mana bu akada şey yaptı. Mana o'zi yozgan, tashatdi. Provokatdan ro'yxatda o'tibdi. 200 ming, 200 ming, 400 ming pul sotdi. Omad kesa yutadi-da, ko'ryapsizlarmi? Men nima deb yozdim? Promokodingiz bilan ro'yxatdan o'tdim aka. Xudo xolasi natija bilan screenshot tashlayman, omad debdi. Mana yutuqlar. Kim bir ikkitasi yozibdi. Sen ham promokod qo'yibsan, kun ta-punta, bir bolalar. Uyini ami, shuncha mehnat bo'lyapti. Shuncha ko'zingni ochyapman. Nima qilishim kerak? Kanidon. Opasi jilli. Promogod sen kutinga kirib chiqyaptimi? Ziyon tarafi bo'lyaptimi? Gannon ko'rma, 1 million 900 pul chiqarganini ko'r, isqirt. Mana pul tushgan, islovat, haqiqiy summa. Mana yana ko'r. 262 ming tushirib 1 million tushiryapti. Yana nima deyapti? Obshi bugi 2,5 million foyda bo'pti, hisobimda 1 million qoldi. Sendagi isqirtlar ko'tin kuyib, yonib o'lsin. Yonib o'lish. Ko'tinga shu qalampir sachganda, sachganday yonsin. Uyda o'tirib ko'chaga chiqa olmay, birovdan qarzing bor, ko'chaga chiqa olmay. Shu faqat negativ yozib o'tirishni bilasan, xolos. Kema ondaq ochib beryapti, ondaqa mashka isqirtlarni. Shunaqalarga pulingni berib aldangansan, gamno alam qilib ketyaptimi? Rahmat aytmaysan bundan ko'ra. Nu, hammaga rahmat, do'stlar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Kasal bo'lsam ham shu ovozimda sizlarga shuni kontentlar chiqaryapman, ko'zlaring ochilsin deb. Qo'llab-quvvatlash boshqa o'zlaringga bog'liq. O'zlaringni ehtiyot qilsalaring bo'ldi. Nu, nima deydi? Bunaqa boshqalarga aldanib qolmanglar, sog'liqda asranglar. Bu sohada hattoki ko'tlaringga ham ishonmanglar. O'siraman deb chichib qo'yishi mumkin. O'zlaringning akalaringga ham ishonmanglar, tug'ishgan akalaringga kerak bo'lsa. O'ynasalaring chidab, azartli bo'lsalaring chidab, mazza qilib o'ynanglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.